Bu ham antennami? Qaranglar. Мусор. Mana qarang. Мусор. Ha, вообще мусор. Xudo xohlasa, akamga Sergeliga keldi u. Yangi uy oldilar, брат. Так, mana bizani телебашня miz ko'rinishi yaxshi. Полный на ладони. O'zimizni универсальный soldatimizni qo'yganmiz. Kecha Qoraqamishga ko'rdinglar, mana shu bitta antenna deb 400 ta точка ni запитать qilib yubordi. Xuddi shunaqa hozir akamga to'rtta точка ga qo'yib beramiz. 24/7 без выходных. Telefon qilaverasizlar 94 666 81 88. И плюс yonlariga masjid qurilayotgan ekan, qaranglar вообще. Besh baho. Hamma gap niyatda, aka. Niyat to'g'ri qilsanglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, спасибо за внимание.